Alloh taolo bizu sizga fazlni, yaxshilikni Allohni o'zi taqdir qilsin. Bugungi kunda Ramazon oyi duolar ijobat bo'ladigan oy. Duo qilaylik ko'proq. Ramazon oyi xayr sahovat qilinadigan oy. Xayr sahovat qilaylik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Iza jaa Ramazon futihat abwabur rahma." Ramazon kelganda rahmat eshiklari ochiladi. Va g'uliqat abwabu jahannam va sulsilati shayotin. Jahannamning eshiklari yopiladi. Shaytonlar zanjirband qilinadi. Ramazonda gunoh qilib yurgan odamlarni o'zi shayton. Chunki shaytonlar zanjirband qilingan. Shaytonlar zanjirband qilib shaytonni bo'yniga qo'yamiz-ku biz. Men vasvasa qilib qoldim, men o'zim xohlamayotgandim. Ramazonda shaytonlar zanjirband qilingan. Ramazonda yana roza tutmay turib yursa, yana gunoh ish qilib yursa o'zi shayton ularni. Nafsi shayton bo'lgan. Shuning uchun birodar, ehtiyot bo'laylik. Ramazon rahmat oyi. Allohning rahmatidan umidvor bo'laylik. Rahmatni o'rtasi bor. Ramazon oyining 2-chi 10 kunligi, mag'firat 10 kunligi. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin. Oxirgi 10 kunligi, itqum minan nayron. Do'zaxi, do'zaxdan ozod bo'lish 10 kunligi. Shundan Alloh taolo biz sizni nomay a'mollarimizda do'zaxiy deb yozilgan bo'lsa, Alloh taoloni o'zi biz sizga xalos bo'lmog'imizda Robbimni o'zi hammalarimizga nasib aylasin inshaalloh. Allohning fazli ila, Allohning barakoti ila Ramazon yaqinlashdi. Bugungi kunda dinimiz, oilalarimiz, fazilatlarimiz, barakotlarimiz juda ko'p. Juda bisyor va juda mukammal. Bugungi kunda biz siz bugungi kunda dinimizni ko'rsatmalariga ochiq oydin bayon qilingani kabi mustahkam amal qilishligimiz kerak. Bu holatlarda bugungi kunda juda qattiq gunohkor bo'ladigan insonlar, juda katta insonlarni gunohga qo'yayotgan insonlar jamoat orasida tug'ilayotgan savollar bor. Kechagina namozni boshlagan bolalar, kechagina dinni o'rgangan bolalar kelishadida yoki ular haqida ota-onalari shikoyat qilib kelishadi. Domla, farzandim sizni masjidingizga keladi. Sizni gapingizni quloq soladi. Internetda ko'rdim, sizni ma'ruzangizni tinglaydi. Shuning uchun sizni topdim. Farzandimga o'rgating, bir ota-onani hurmat qilishlikni o'rgating. Ularni chaqirib aytsak, ular nima deydi? Otam deydi, johil odam. Birodar, ota ham johil bo'ladimi endi? Farzand otasini johil deydimi endi? Otamni deydi, dindan xabarlari yo'q deydi. Shuning uchun deydi, men ular bilan uncha yaxshi emasman deydi. Birodar, Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Alloh taolo Qur'oni Karimda wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Ular garchi kofir bo'lsalarda, ular musulmon, dindan ozgina xabarlari yo'q. Ular musulmon, musulmon, lekin uncha shariatni yaxshi bilishmaydi. Ular Alloh taolo aytayapti, kofir bo'lsalar ham ular bilan yaxshi muomalada bo'l birodar deyapti. Bizlar bugungi kunda yoshlar tarbiyalanib kelayotgan yosh zurriyotlar ota-onasi bilan qo'pol munosabatda. Birodar, gunohlarimizni Ramazonda Alloh kechirsin. Bunday bo'lmaydi birodar. Ota-ona kofir bo'lsa ham unga yaxshilik qilishlik kerak. Go'zal munosabatda bo'lishlik kerak. Bugungi kunda ko'pchilik aksarimizni 100% dan 99% imizni ota-onalarimiz musulmon. Ularni ehtiromlarini joyiga qo'yaylik. Mana shu ishni qilayotgan bo'lsak, Alloh taolodan istig'for so'raylikki, Ramazonda bizni kechirsin. Chunki bugungi kunda ba'zi ota-onalar farzandlarini oq qilyapti. Norozi bo'lyapti, yig'layapti orqasidan. Oq qildim deyish kerak emas. Ota-ona farzandini farzandidan norozi bo'lib, farzandidan dili og'rib yig'lasa, farzand oq bo'ladi. Farzand o'zini firoqida ota-onasini yig'latsa, ota-onasi sog'inadi, lekin farzandini ko'ra olmaydi. Chunki uni ishi ko'p. Chunki uni yumushi bor, chunki uni 2-ta 3-ta shirkati bor. Endi bugunga kelib odam bo'lib qoldi u. Katta odam bo'ldi.
Agar farzandini firoqida ota-ona yig'lasa oq bo'ladi deydi olimlarimiz. Farzand ota-ona aynan uning yuziga seni oq qildim deyish kerak emas. Shuning uchun birodar, ota-onalarimizni holidan xabar olaylik, ularga ehtirom ko'rsataylik. Vafot etgan bo'lsalar ularning haqlariga tilovat-i Qur'on qilaylik, ularning haqlariga duo qilaylik. Ota-onalarimiz bizlarni mana shu joygacha yetib kelishligimizga katta sababchi bo'lgan insonlar. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi va sallam hadislarida hatto jihodga chiqaman deyotganda ota-onam orqamdan yig'lab qoldilar deganlarida payg'ambar sollallohu alayhi va sallam u sahobiyni qaytardilar. Qanday yig'latgan bo'lsang men jihodga boraman deb. Endi jihodga bormayman, Rasululloh ruxsat bermadilar. Men jihoddan qaytdim degan ma'noda ularni mana shunday kuldir dedilar. Bugungi kunda yoshlar, azizlar, aka-ukalar, ota-onalarimizni duolarini olaylik. Chunki ota-onani roziligi, Allohni roziligi. Ota-onani g'azabi, Allohni g'azabi. Ota-ona jannat eshigi, kimni ota-onasi bo'lsa, jannatni ikkita eshigi ochiq degani. Muruvvat qilsin, aytganlarini qilsin, ularning haqlariga duo qilsin, xizmatlarini qilsin, jannatni xohlagan eshigidan kirsin, birodar. Ota-onalar, ota-onalari vafot etganlar ota-onani qadrini bilishadi. Dunyoda jannatga kirishlik eng oson, eng tekin, eng oddiy yo'l bu ota-ona, birodar. Shuning uchun ota-onalarimizni qadriga yetaylik. Bugungi kunda kechagina dinni boshlab, kechagina namoz o'qishni boshlab, mukkasidan ketib yo ularni nohurmat qilib, bizlarni ibodat qilib, qora aka, hoji aka bo'lishligimizdan bir foyda yo'q, birodar. Shuning uchun barchalarimizga Alloh taolo kelayotgan Ramazon oyini muborak aylasin, barakotli qilsin. Ota-onalarimizni roziliklarini olib, ularni xizmatlarini qilib, ular bilan birga saharlik va iftorlik qilib, ko'ngillari tusagan narsani inshaalloh muhayyo qilib, ular bilan birga shukuhda, kayfiyatda, go'zallikda iftorlik va saharlik qilishlikni Robbim nasib aylasin. Inshaalloh otamiz bilan, aka-ukamiz bilan, amakimiz bilan yoki otamiz yaxshi ko'rgan inson bilan birga taroveh namoziga kelib, inshaalloh duolar qilib, otamizni, o'tganlarimizni haqlariga duolar qilib, tilovati Qur'onlar qilishligimizni Robbimning o'zi hammalarimizga inshaalloh nasib aylasin.